Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana sizlar bilan bugun biz ya'ni o'zbek kodersdan boshqa kurslar bo'yicha qanday qilib sertifikatlar olishni ko'rib o'tamiz. Birinchi o'rinda o'zbek kodersiga kiramiz. Mana ofitsial sayti. Bu ofitsial saytdan kirish qismini bosamiz. Va shu joydan kirishni belgilaymiz. O'zimizning registratsiya qilgan parolimizni terib kiramiz. Ya'ni robot taqdim etish. Mana bizning akkauntimizga ham kirib oldik, shaxsiy ma'lumotlarimiz, kurslarimiz. Mana biz full stack web dasturchi bo'lishga hali ro'yxatdan o'tmadik. Frontend bo'yicha kecha ro'yxatdan o'tib sertifikat olishni ko'rgan edik. Ana endi bugun faqat full stack bo'yicha qanday qilib sertifikat olishni ko'rib o'tamiz. Ro'yxatdan o'tish. Asosiy qismiga o'tamiz. Mana bizda kurslar paydo bo'ldi. Full stack bilan data analiz. Keling, data analizdan boshlaymiz. Data analizdan boshlagandan so'ng birinchi o'rinda laboratoriya 1 deb qo'yilgan o'sha joydan biz mana bu qismini o'zimizga saqlaymiz, ya'ni kopirovat qilib olamiz. Kiramiz bundan. Ketma-ketlik. Ikkinchi qismiga esa aynan shu saqlanib qilgan narsani joylashtiramiz. Bizda ochyapti hozir. To'rtta ketma-ketlik bor, ya'ni zaproslari bor. Biz mana bu yerlarga kirgan GitHub'dagi ma'lumotlarni joylashtirib chiqishimiz kerak. Masalan, question 1-imizga kiramiz. Kopirovat qilib, birinchi qismiga olib kelib joylashtiramiz. Ikkinchi question 2, bunda ham xuddi shunday kopirovat qilamiz va joylashtiramiz. Adashmovchilik bo'ldi. Question 2 mana bunisi edi, bu question 1 edi. Endi question 3-imizni kopirovat qilamiz va joylashtiramiz. Va oxirgi zaprosimizga o'tamiz, question 4. Kopirovat qilib joylashtiramiz. Endi tekshirib ko'ramiz. Bu GitHub'da ma'lumotlar qanchalik to'g'ri. Barchasi aytgandek bo'lib o'tdi. Juda soz. Unda sertifikatni olishimizga to'g'ri keladi. O'tgan safar aytganimdek belgilaymiz, o'chiramiz va enter klavishini bosamiz. Data analiz mana. Biz o'zimizning sertifikatga kiramiz. Oxir qismiga kirdik. Start. Keyingisi sertifikatni olish. Va sertifikatni olishni boshlaymiz. Hammasi joyida. Mana bizga data analiz bo'yicha sertifikat chiqarib berdi. Mana noyabr